بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Bismillahirrohmanirrohim. Yangi mavzuyimiz tavfiq nima? Tavfiq. Alloh azza va jalladan ixlosni so'raymiz, o'zi tavfiq berishini so'raymiz, o'zi qo'llashini va siz bilan bizga bu darslarni foydali bo'lishiga ko'mak berishini so'rab boshlaymiz. Bismillahirrohmanirrohim. Alloh azza va jalla Qur'onda shunday marhamat qiladi. Astaidu billah. Wattaqu yawman turja'una fihi ila Alloh. Thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamun. Va barchangiz Allohga qaytariladigan kundan qo'rqingiz. Qiyomatdan qo'rqinglar. So'ngra har bir jonga qilgan amali uchun to'la jazo beriladigan va hech kimga zulm qilinmaydi. Alhamdulillahi robbil alamin. Hammamiz musulmonmiz. Alhamdulillahi robbil alamin. Allohning borligiga iymon keltirganmiz. Hammamiz jannatni yaxshi ko'ramiz. Hammamiz jannatga kirishni va uning oliy darajalariga yetishlikni xohlaymiz. Hammamiz do'zaxni yomon ko'ramiz. Do'zaxga kirib qolishlikdan, do'zaxga ahil bo'lib qolishlikdan Allohdan panoh tilaymiz. Alhamdulillahi robbil alamin musulmonmiz. Robbimiz bizga amr qilgan, buyurgan buyruqlarni bajaramiz, lekin bajarayotganimizdan ko'ra mukammalroq bo'lishligini xohlaymiz. To'g'rimi? Ana shu amallarni mukammal suratda bajarish bizni foydamiz ekanligini bilamiz. Bilamiz, shuning uchun mukammalroq qilaylik deymiz, amallarimiz yana ham chiroyli bo'lsin deymiz, ammo doimo bunga qodir bo'lavermaymiz. To'g'rimi? G'ayrat bilan, jiddu jahd bilan, shijoat bilan bir ishni boshlaymiz, ammo bu g'ayratimiz uzoqqa bormay qoladi. Tanish manzarami? Bo'ldi, ertadan boshlab bomdodni masjidda o'qiyman deysiz. Bomdodda o'qiysiz, ertasi kuni o'qiysiz, keyin yaxshi bo'lib qolasiz. Ish to'xtab qoladi. Oxiriga yetkaza olmaymiz. Maqsadimizga yeta olmaymiz. Xohlaymiz bironta bir gunoh qilmaslikni. Xohlaymiz Allohning chegaralari, hadlarini buzmaslikni. Lekin doimo bunga qodir bo'la olmaymizda. Kitob o'qishini fazilat haqida ma'ruza eshitdingiz. Kitob insonning aqlini o'stirar ekan. Qayroq tosh pichoqni qayrab o'tkir qilganidek, kitob insonning aqlini o'tkir qilar ekan deb eshitdingiz va qasd qildingiz. Bo'ldi. Ertadan boshlab albatta kitob o'qiyman. Yotishdan avval, uyqudan avval yarim soat albatta kitob o'qiyman deb niyat qilasiz. Niyatli qilmaysiz, kitob ham olasiz. Boshlaysiz ham. Bir kun o'qiysiz, ikki kun o'qiysiz, keyin nima bo'ladi? Tanish manzarami? Bo'ldi. Kechki paytda yeyilgan ovqat odamga zarar ekan. Domlalar ham aytayapti buni, doktorlar ham aytayapti. Bo'ldi. 6 dan keyin kechki paytga, 7 dan keyin ovqat yemayman deysiz. Bir kun yemaysiz. Ikki kun yemaysiz. Ya'ni bizni deydi sharoitimizda, o'zbekchiligimizda qiyin ekan domla. Somordagi oshlarda hammasi kechki payt ekan. Bo'ldi. Dushanbadan trenajyorni zalga chiqaman. Seshanbadan stadionga chiqaman. Chiqasiz bir hafta, ikki hafta. Keyin nima bo'ladi? To'g'ri aytyapmanmi? Qo'llab qo'yinglar. Hammada bo'lganmi? Qolganlar harakat ham qilmaganmi, ko'tarmayotganlarchi? Bular harakat ham qilmagan, demak sizlarga tegishli emas. Qo'l ko'targanlarga tegishli ma'ruza. Demak sizlar ishonmagansizlar hech qachon bu narsani qila olmasliginglarga. E'tiqodinglar mustahkam, shunday qolaveringlar. Birodarlar, bu mavzu juda o'ta muhim mavzu. Tavfiq mavzusi. Soddaroq qilib aytaymi, tavfiq nima? Mashinani roli bormi? Motor har qancha kuchli bo'lsin, mashina har qanchalik yangi bo'lsin, ходовой мощный bo'lsin, rul ishlamasa u foydasi yo'q, bir siqim temir. Uni kuch bilan bir 300 ta, 400 ta ot kuchi mana shu ishlab turibdi, qaysi tomonga bossangiz tortaman deb turibdi. Agar siz aytgan tomonga yurmasa, u mashina sizga kerakli narsa bo'lmaydi. Tavfiq ana shu rul. Ma'qulmi? Yana ham soddaroq misol aytaymi? Tavfiq nima? Haligi bolangiz endi tikka turib yurishni boshlaganda haligi beshikchilar qiladigan arava bo'ladi. To'rtta g'ildirakli, roli yo'q. Ikkita g'ishtni solib qo'yasiz. Ikkita g'ishtni itarib ketyapti. U bola faqat oldiga yura oladi-da. Shunda siz turib g'ildiragimni turtib qo'yasiz oldini. 5 gradus, 10 gradus burib turasiz, chuqurga tushib ketmasdan to'g'ri yo'lga chiqib oladi. Agar tek qo'yib qo'ysangiz borib devorga taqalib qoladi yoki chuqurga tushib ketadi. Tavfiq o'sha g'ildiragini tep-tep to'g'ri tomonga burib qo'yish. Bo'ldi, qasd qildim. Haftasiga 2 marta albatta zalga boraman deydi. 3-4 kundan keyin eski holatiga qaytib qoladi. Tanish manzarami? Bu juda ko'pchiligimiz ustida bor bo'lgan haqiqat. Nimaga shunaqa bo'ladi? Bir qarasangiz, aql hushingiz joyida, qilmoqchi bo'lgan ishingiz sizni foyda ekanligiga aniq ishonasiz, ikkilanmaysiz, boshlaysiz, oxiriga yetkaza olmaysiz. Nima uchun shunaqa bo'ladi? Nima qilsak, mana shunday bir xayriyatli ishlarni davomiy suratda bajarib maqsadimizga yetamiz. Qanday qilsak, gunohlardan osonlik bilan tiyilamiz. Bizga bu narsa uchun nima kerak? Mana shu narsaga yetish uchun bizga nima kerak? Bizga tavfiq kerak. Allohdan bo'lgan tavfiq. Agar Allohdan bo'lgan tavfiq bo'lmasa, biz ko'zimizni ochib yumishga ham qodir bo'lmaymiz. Og'zimizdagi tupurgimizni ham yuta olmaymiz agar Allohning tavfiqi bo'lmasa. Mana 5 mahal namoz o'qiymiz. Har namozimizda Fotiha surasini o'qiymiz. Ihdinas siratal mustaqim deymiz. Parvardigor bizlarni to'g'ri yo'lga boshlagin. Nima, to'g'ri yo'lda emasmizmi? Alhamdulillahi robbil alamin, to'g'ri yo'ldamiz, islomdamiz, iymondamiz. Lekin nimaga doim o'qiymiz buni? Chunki Alloh taolo o'zi to'g'ri yo'lga boshlab turmasa, to'g'ri yo'lda turishingizga tavfiq bermasa, o'zi qo'llamasa, yo'lamasa, siz ko'z ochib yumgunchalik muddatdan ozroq muddatda adashib ketib qolasiz. Agar Alloh taoloning o'zi bizni to'g'ri yo'lga boshlamasa, o'zimizni holimizga tashab qo'ysa, holimizga voy bo'ladi. Agar Allohning tavfiqi bo'lmasa, adashib ketishligimizda shak shubha yo'q. Biz bu yerda tavfiqni ta'rifini o'qiymiz. Tavfiq haqida ummatning ulug'lari aytgan so'zlarini o'qiymiz. Va nima qilsak tavfiq egasi bo'lamiz. Tavfiq nima? Tavfiq so'zining lug'aviy ma'nosi. Lisanul arabda aytiladi: Vaffaqahullohu subhanahu lil khayr alhamahu va huwa minat tawfiq. Alloh uni yaxshilikka muvaffaq qildi, uni yaxshilikka ilhomlantirdi. Mana shu narsa tavfiq deyiladi. Alloh sizni o'zi yaxshi ko'rgan, o'zi rozi bo'ladigan yaxshi ishlarga yo'llab qo'yishi, ilhom berishi tavfiq deyiladi. Mu'jamul Vasitda keltiriladi. At-tawfiqu minallohi lil abd saddu tariqash shar va tashili tariqil khayr. Alloh tomonidan bandaga bo'lgan tavfiq yomonlik yo'lini to'sib, yaxshilik yo'lini oson qilishlik. Tavfiq yaxshilikka bo'lgan ilhom. Tavfiq hidoyat qilish, to'g'ri yo'lga boshlash, yordam. Tavfiq qo'llashlik va muvaffaqiyat. Tavfiq yomonlik yo'lini to'sish, yaxshilik yo'lini osonlashtirish. Vaffaqahulloh. Alloh uni muvaffaq qildi. Tavfiq berdi. Nima degani? Yo'l yo'lini Alloh taolo ochib qo'ydi. Alloh unga tavfiq berdi deymiz. Ya'ni ana shu tavfiq olgan odamni shu ishni qilishga ilhomlantirdi, qadamlarini to'g'riladi va intilayotgan ishlarida muvaffaqiyatga yetkazdi. Tavfiq bu haqni bilishlik. Alloh tavfiq bergan odamgina haqni taniydi. Endi haqni tanib qo'yishlikni o'zinglar komil tavfiq emas. Chunki haqni tanib turib amal qilmaslik ham mumkin-da. Tavfiqning komil ko'rinishi haqni taniysiz va unga amal qilasiz. Demak, tavfiq so'zi umumiy suratda iymon, amal, taqvo, Allohning roziligi, baraka va hamma yaxshiliklarga bo'lgan ilhom. Biz birodarlar tavfiq deganda umumiy insonni Allohning roziligiga olib boradigan ikki dunyoning xayriyatlarini qo'lga kiritishlikni nazarda tutyapmiz. Xo'p. Tushunarli bo'ldi tavfiq. Endi savol bor. Kofirlar ham bu dunyoda ko'zlagan maqsadiga yetyapti. Ularga ham ilhom berilyapti. Ular ham ko'zlagan maqsadiga yetishyapti. Ularniki ham tavfiqmi? Yo boshqa narsami? Qarasangiz, ayni tavfiq, chunki bular ham ko'zlagan maqsadiga yetyapti. Kofirlarni mana shu dunyo maydonida qo'lga kiritayotgan yutuqlarini ham tavfiq desak bo'ladimi? Ya'ni qarasangiz, dunyoda hamma xayriyati bor ularning qo'lida. Dunyo xayriyatlardan foydalanishida ular hammadan peshqadam. Boyligi bor, sog'ligi bor, mansabi bor, quvvati bor, boshqa shunaqa ne'matlari bor. Ular ham tavfiqmi? Yo'q. Biz nazarda tutayotgan tavfiq bu emas. Chunki dunyo maydonidagi muvaffaqiyat boylik bo'ladimi, mansab bo'ladimi, shuhrat bo'ladimi, aql bo'ladimi, tadbir bo'ladimi? Bular Allohning taqdiri bilan sodir bo'laveradi. Ya'ni Alloh taolo ana shu kofirni, Alloh azza va jalla ana shu kofirni boy qilishni taqdir qilgan, boy bo'laveradi. Ammo biz aytayotgan tavfiq bunaqa emas. Alloh odil zot. Dunyo maydonida muvaffaqiyatga erishishlik uchun qanday sabablarni qilish kerak? Kim shu sabablarni qilsa, Alloh uni muvaffaqiyatga yetkazaveradi. Iymoni bormi, yo'qmi farqi yo'q. Dunyo maydonida qo'lga kiritiladigan muvaffaqiyatni qanaqa sababini qilishingiz kerak? Shu sababni qilsangiz beraveradi. Biz aytayotgan tavfiq Allohning roziligiga olib boradigan, ikki dunyoning saodatiga sabab bo'ladigan ishlarga yetishlik tavfiq bo'ladi. Demak, dunyo maydonida kofirlarning qo'liga kelayotgan xayriyatlar tavfiq deyilmaydi. Men namoz o'qimasam ham ishlarim zo'r ketyapti deydi-yu. Eshitamiz shunaqa. Mana sen namoz deysan, taqvo deysan, namoz o'qimasam ham, taqvodor bo'lmasam ham beryapti menga desa aytamiz, bu taqdir bu. Chunki sen qilayotgan ishni men ham qilyapman, menga bermayapti. Demak, taqdir bu. Allohni tanish, uning buyruq va qaytarg'ilarini bilish va ana shu buyruq qaytarg'ilarga amal qilishlik haqiqiy tavfiq bo'ladi. To'g'rida. Mana haligi Steve Jobs o'lib ketdi. Apple kompaniyasining asoschisi 8 milliard dollar qoldirib. O'sha yashayotgan paytda muvaffaqiyatning ramzi bo'lib qoldi. Steve Jobs desa bu muvaffaqiyatning simvoli bo'lib qoldi, ramzi bo'lib qoldi. Hamma havas qildi, "O" dedi. Mana haqiqiy tavfiq topgan odam dedi. 56 yoshida oshqozon osti bezini raki bilan ketaverdi. Endi quruq ketdi u yoqqa. Tavfiqmi bu? Tavfiq Allohni rozi qiladigan amallarga muvaffaq bo'lish. Allohni rozi qiladigan ishlarni qilishlikka yo'l ochilishi biz aytayotgan tavfiq bo'ladi. Bandani ikki dunyoda ham saodatli qiladigan tavfiq bu taqvo va solih amallarga bo'lgan tavfiq. Nima uchun kofirlarga berilgan mana shu dunyo matohi tavfiq deyilmaydi? Chunki Alloh taolo bu dunyo matohini musulmonga ham, kofirga ham nima qiladi? Beraveradi. Sababini qilsa beraveradi. Dalil astaydu billah kullan numiddu haula'i va haula'i min ata'i robbik va ma kana ata'u robbika mahzura. Ey Muhammad alayhissalom, deydi Alloh taolo Qur'onda. Bu dunyoda odamlarning barchalariga, hammalariga, mana bu mo'minlarga ham, onovi kofirlarga ham Parvardigoringizning ne'matidan ato eturmiz. Parvardigoringizning ne'mati hech kimdan man qilinmas. Dunyo maydonida beraveradi hammaga. Endi o'ylab ko'ring, agar dunyo maydonida faqat mo'minlarga ne'matlar berilsa, kofirlarga hech narsa berilmasa, unda narigi kofirlar ham o'sha ne'mat uchun mo'min bo'lib ketardi-da. O'shuning uchun ey bandalarim, deydi Alloh taolo, berganim mukofot emas, bermaganim jazo emas. Berganim sinov, bermaganim shifo. O'shuning uchun bir odamni ikkinchi odamdan qadr qiymatini belgilayotganda musulmonlar boyligini birinchi o'ringa qo'ymaydi. Iymoni, amali, taqvosi, solih amallarga qarab turib, bizdan balandroq bo'lsa, demak shu odam Allohga yaqinroq, bizdan yaxshi deymiz. Garchi kambag'al bo'lsa ham. Lekin biz odamlarda, aksariyatda hozirgi odamlarning ko'pchiligini kallasida Xudoga yoqqan joyi borki, zuvolasini kofirlarni bu dunyoda qo'lga kiritayotgan boyligi, sog'ligi, mansabi, peshqadamliklari nima ekan? Allohning taqdiri ekan. Bu dunyo matohini Alloh mo'minga ham, kofirga ham beraverar ekan. Tavfiq emas ekan bu. Balki istidroj bo'ladi, birodarlar. Kofirlarni bu dunyodagi muvaffaqiyati tavfiq emas. Taqdir, Allohning taqdiri yoki istidroj bo'lishi mumkin. Har qancha gunoh, ma'siyat, fisq, fujurga kirsa ham Alloh taolo kasal ham qilmaydi, kambag'al ham qilmaydi, qo'liga beraveradi, haddan oshib mana biz deganda Alloh taolo ko'tarib yerga chopadi. O'shuning uchun g'arbda, sharqda, dunyo maydonida, dunyoni mol mulkida siz bilan o'zidan o'tib ketganligi bizni nima qilmasin? Aldab qo'ymasin. Chunki bu dunyodagi berishlik, bermaslik hech narsani hal qilmaydi. Ha, musulmon odam boy bo'lgani yaxshi, kambag'al bo'lmagani yaxshi. Boylikni Allohdan so'rash kerak, kambag'al bo'lishidan panoh tilash kerak. Lekin shu so'ragan duolaringizdan keyin Alloh qanaqa kun berayotgan bo'lsa, rozi bo'lishingiz kerak. Ana shu rozi bo'layotganingiz ham tavfiq. Ey Xudo, men senga nima yozuvdim? Bir musibat kelsa. Ey Xudo, qaysi qilgan gunohim uchun? Bora shunaqa gaplar. Demak, Alloh shu o'zi bergan kunga rozi bo'lmayotganligi, demak Alloh unga tavfiq bermaganligi, rozi bo'lishlikka yo'l ochmaganligini belgisi. Eskilarda so'kishi bo'ladi, deb betavfiq deb qo'yadi. Eshitganmisizlar bir marta shu? Deb betavfiq deydi. Endi tushundinglarmi nimaligini? Betavfiq degani Alloh uni o'zini holiga tashab qo'ygan odam. Allohning hisobidan chiqib ketgan odam, tugagan odam degani bu. Betavfiq deydi. Birodarlar, agar Allohning tavfiqi bo'lmasa, tupurgingizni yuta olmaysiz. Borda shunaqa boy akalarimiz. Undan ko'ra puli ozroq bo'lgan odamlar qilayotgan sarf-xarajatni, xayr-ehsonni yarmini ham qila olmaydi. Nimaga? Nima yo'q? Endi tavfiqni qo'lga kiritishimiz uchun bizga nima kerak? Bizga solih amal kerak. Alhamdulillahi robbil alamin, musulmon bo'ldik. La ilaha illalloh Muhammad rasululloh deb musulmon bo'ldik. Endi ana shu tavfiq bizda doim bo'lishi uchun, o'sha tavfiq bizda ziyoda bo'lishi uchun nima kerak bizga? Solih amal kerak. Astagfirullah. Man amila solihan min zakarin aw unsa va huwa mu'minun falanuhyiyannahu hayatan tayyiba va lanajziyannahum ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun. Alloh taolo aytayapti. Erkakmi, ayolmi? Kimda kim mo'min bo'lgan holida biron yaxshi amal qilsa, erkak ayol farqi yo'q ekan, musulmon bo'lsa bo'ldi ekan. Savob amal qiladigan bo'lsa musulmon bo'lib turib, Alloh nima deyapti? Bas biz unga pokiza hayot ato eturmiz. Va ularni o'zlari qilib o'tgan amallaridan chiroyliroq ajr savoblar bilan mukofotlaymiz. Erkak, ayol farqi yo'q. Mo'min bo'lsanglar va mo'min bo'lib turib savob ish qilsanglar, biz unga pokiza hayotga tavfiq beramiz. Ya'ni pokiza hayotga yetishlikka yo'l ochib qo'yamiz deyapti. Tavfiqni qo'lga kiritishlik uchun bizga nima kerak ekan? Solih amal. Oyatdan ma'lum bo'lyaptiki, tavfiqning asosi solih amallarni qilish. Qancha ko'p amal qilasiz, solih amallarni ko'p qilasiz, Allohning tavfiqi shunchalar ustingizda doimiy bo'ladi. Tazarru, Allohga iftiqor, toatlarni bajarishlikka Allohdan yordam so'rashligimiz kerak. Va mana shu o'rinda tavfiq degan ne'matga ega bo'lishimiz uchun bizga foyda beradigan eng ulug' amallardan bittasi duo. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. والسلام عليكم ورحمة الله.